Tog'am shu yerdamilar? Hozir bir minut. Tog'a. G'ayrat chaqqon kelibdi. Kirsin. Xo'p. Assalomu alaykum tog'a. Ha, ko'tantuz. Qanday shamollar uchirdi? Ish yurishmayapti. Zil ko'tiga kirgan. Almalar sotilmayapti. Maslahatingiz kerak tog'ajon. Chakka turib ayt. Sho'rvacha ayt. Samsa ayt. Tomchi samsadan. Diploming bormi? Lo'milayib Labay tog'ajon. Sirrochimda diplom ayt. A bu kishiga dip Olib kel ishing bo'lmasin. Xo'p. Mana tog'ajon. Ana bu diplom bo'ladi, jiyan. Ana shu diploming bo'lmasa, hozirgi kunda kuchukka ham kerak emassan, tushundingmi? Kunini mama, kuni mama, kunini och buni. Gulul mama, gulul mama.